Hurmatli tinglovchilar, Ramazoni Karim samolyoti yetib keldi. Bu reys yilda bir martagina keladi. Kema kapitani Qur'oni Karim. Reys raqami Hijriy 1442-yil. Reys masofasi 29-30 kun. Uchish muddati kuniga 15-16 soat. Yo'lovchilarimizdan iymon va taqvo kamarini bog'lab olishlarini iltimos qilamiz. Musofirlarimizdan yana bir iltimosimiz, safar mobaynida sadaqa, muhtojlardan xabar olib turishni unutmang. Namozlarga mahkam bo'ling. Muhim eslatma: iltimos, harom va shubhali bo'lgan barcha narsalardan tiyiling. Bu safar davomida tuzoqlarga tushib qolishning oldini oladi. Ibodatlarga va solih amallarga mahkam bo'ling. Sabr va taqvoga to'la muvaffaqiyatli safar tilab qolamiz. Hayotdagi eng go'zal, ajoyib safarda Allohning rizoligini umid qilib qolamiz. Ramazon oyi muborak bo'lsin.